Kimning qanaqaligini allaqachon bilib bo'lganman. Faqat jimgina kuzatish menga yoqadi. Chunki natijasi go'zal bo'lishini bilaman. Chunki men Robbimga tavakkal qilganman. Kimning qanaqaligini allaqachon bilib bo'lganman. Faqat jimgina kuzatish menga yoqadi. Chunki natijasi go'zal bo'lishini bilaman. Chunki men Robbimga tavakkal qilganman. Kimning qanaqaligini allaqachon bilib bo'lganman. Faqat jimgina kuzatish menga yoqadi. Chunki natijasi go'zal bo'lishini bilaman. Chunki men Robbimga tavakkal qilganman.